Yo, hammaga assalomu alaykum do'stlar. Bugungi videomizga xush kelibsizlar. Sizlar bilan o'zida gamer bo'lyapti. Do'stlar, videoni rasmidan ko'rib turganlar bo'lsa agar, Gentrayasimiz bugungi videomizda garajiga bosamiz, New Carsga bosamiz. Sal chetroqga olasizlar, mana qaranglar. Mana bu boshidan orasida oxiriga olsanglar mana bu yerda chiqadi. Mana olamiz boshqaruvga. Mana shu yerda chiqadi. Mana qizil mashina bilan olov rang mashinani o'rtasida. Keyin qancha ekan mashina? 780 ming ekan, 85 ming ekan olamiz. Keyin Car Up G A D ni bosamiz. Mana keyin o'zingizga yoqqan rang qilasizlarmi? Oq qo'y ko'raman, oq ko'raman do'stlar. Do'stlar, videomiz yoqsa like'larni ayamaysizlar degan umiddaman do'stlar. Mana bu yerga o'tamiz. Bu bo'ladi. Mana keyin mana qilamiz. Qo'radan uramiz. Oppoq qilaveramiz do'stlar. Keyin mana bu yerga o'tib qora qilamiz. Qora yoqqanlar qora qilsin, oq yoqqanlar oq qilsin. Menga oq ham qora ham yoqadi. Mana do'stlar. Keyin ko'zi qizil qilinglar. Qizil zo'r reaksiya beradi, ko'rsatib turadi. Bu farasi mana o'xshadi farasi. Mana shu yerdan qarab ko'rsa. Keyin mana shu yerdan 40liga urasizlar, 40liga. 40liga zo'r mos tushadi mana. Tushunmasanglar, mana farasiga ham mos tushdi. Do'stlar, mana pulim yo'q, koinim yo'q. O'shanga do'stlar, o'zinglar uraverasizlar 40 mingliga. Orqasiga urish shart emas. Keyin boshqasiga urib, mana bu nomer, mana bularni ham ursanglar bo'ladi mana. Keyin mana shu motorni yuzagidan uringlar, chunki mashina sal slaviroq. Mana shunaqa urasizlar. Mana bundan ham urasizlar. Mana do'stlar. Mana farasi o'xshadi. Do'stlar, videomiz yoqqan bo'lsa, like, podpiska ayamanglar. Sizlar uchun qo'yamiz. Do'stlar, bu endi birinchi videom. Ikkinchi videoda boshqa mashinalarni ham yasashni ko'ramiz. Mana bittasi yasaganini ko'rib qoldim. Hammaga xayr do'stlar. Kommentariy yozib, aktiv bomba qilinglar. Podpiska 100 ta bo'lishimiz kerak. Hammaga xayr.